Bodring ekdim закуска si erimga deb, tuzlamasi beremin kelinga deb, ikra yopdim, ta'mi yoqar tilimga deb. Ayting, do'stlar, nima qildim ammamga deb? Ikra yopdim, ta'mi yoqar tilimga deb. Ayting, do'stlar, nima qildim ammamga deb? Gastrolga chiqsam, oldim opamga deb. To'ydan qaytar chog'i oldim singlimga deb. Kreditlar oldim hatto ukamga deb. Nima qildim, ayting, do'stlar, pochchamga deb? Kreditlar oldim hatto akamga deb. Nima qildim, ayting, do'stlar, pochchamga deb? Ah, sovg'a oldim nozik nozik tablarimga, qimmatbaho bo'yoq oldim lablarimga, $500 atab qo'ydim gaplarimga. Nima qildim, ayting, do'stlar, qaynonamga? $500 atab qo'ydim gaplarimga. Nima qildim, ayting, do'stlar, qaynonamga? Erim sho'rlik bor ekan ey peshonamga. Topganini tashib turdim o'z onamga. Uy oluvdi, kafil bo'ldim dugonamga. Ayting, do'stlar, nima qildim qaynonamga? Uy oluvdi, kafil bo'ldim dugonamga. Ayting, do'stlar, nima qildim qaynonamga? Ayting, do'stlar, nima qildim qaynonamga?